Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana navbatdagi temir qafasimiz kaptarlar uchun tayyor bo'ldi. Zakazga tayyorladik qafasimizni. Ranglari mana cho'qqu shokolad, ichlari bilan tanishtirib o'tamiz. Razmerlariga keladigan bo'lsak, uzunligi 2 metr, balandligi 2,5 metr, eni esa 1,10 sm ni o'z ichiga oladi. Yo'llari esa hedef materiallardan suv shimmaydigan baquvvat. Mana orqa tomonlari ham cho'qqu shokolad rangga ajratganmiz. Shiperlarini tagidan esa ostidan issiq sovuq o'tkazmaslik uchun gipsokartonlarni qo'yganmiz. Eshiklari mana arka shaklida, kirib chiqish eshiklari. Hop, tepalarda mana portichkalari. Tashqarida qo'noqlari bor. Tashqariga qo'nib bemalol ichiga kirib ketishi mumkin. Va 25 ta uyalari mavjud. Arka shaklida, taglari paddon polli. Hop, mana bu suv idish. Mana suv idishlari, bu yerga suv quyib, bonkani teskari qilib qo'ysa, suv ichgan sari kamayib boraveradi. Mana bu don idishlari, mana zavodskoy suv idishi. Uyalari mana keng holatda bo'lgan. Qo'noqlari ichida 3 ta qo'nog'i bor. Tepa qismida mana parlash xonalari mavjud. Gipsokartonlar tortganmiz baquvvat qilib. Qafasimizni zakazga tayyorlab berdik. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, 94lik kodi bilan 273 73 53 raqamlariga bog'lanib bemalol buyurtma qilishlaring mumkin. Mahsulotlarimiz sertifikatga ega bo'lgan mahsulotlardan, sifatli mahsulotlar. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatib boring deb qolamiz. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar. Shoh 91 kanalini kuzatib boring.